Ma'rifa chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Alisher Navoiy rahmatulloh alayh qalamga olgan Ma'rifatulloh darslarini tinglashga xush kelibsiz. Badiiy ijod olamida, ayniqsa klassik adabiyotda natlarning o'ziga xos o'rni bor. Qo'liga qalam tutgan ijod ahli borki, eng avvalo hamdlar, so'ngra natlar yozishga harakat qiladi. Qalam ahlining peshvosi, so'z mulkining sultoni bo'lmish Hazrat Alisher Navoiy rahmatulloh alayhining Hayratul Abror dostonidan joy olgan maqolatlarni bir-bir o'rganar ekanmiz. Natlarga ajratilgan boblar orqali payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning suratlari va siratlari bilan ham yaqindan tanishib bormoqdamiz. Ulzoti muborakning qadim nur holidan toki bu dunyoga kelishlarigacha bo'lgan vaqt, bolalik va yigitlik yillari, nubuvvat davri haqida yozilgan natlari qalbimizda suyukli payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatimizni yanada oshirdi. O'tgan suhbatimizdan sizlarga ma'lumki, bugun 5-chi nat, ya'ni Rasul Akramning merojga chiqish voqealari bayoni e'tiboringizga havola qilinadi. Hayratul Abrorning 11-chi bobi, 5-chi nat maqolati baytlarini hali o'qimasimizdan avval uning sarlavhasi yo'q, nihoyatda yuksak badiiy salohiyat bilan nomlanganiga guvoh bo'ldik. Ushbu 5-chi natda nafaqat bashariyat ahli balki ulul azim payg'ambarlar orasida ham faqat payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamgagina berilgan oliy ne'mat Miroj voqeasiga Hazrat Alisher Navoiy rahmatulloh alayhining ham munosabati nihoyatda jiddiy va yuksak bo'lganini ko'ramiz. Chunki bani bashariyatga mujda keltirgan bu mo'jizali kecha insoniyat tarixida yagona, avval ham bo'lmagan keyin ham bo'lmaydigan yagona hodisa edi. Har birimizning hayotimiz va taqdirimizga katta daxli bo'lgan Miroj kechasi voqealarining Hazrat Navoiy qalamiga mansub bayonini yosh navoshnos olim Akrom Malik sharhida tinglaymiz. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi ishrohli sodri va yassirli amri va hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Hazrat Alisher Navoiy qalamlariga mansub Hayratul Abror dostonini o'qishda va sharhlashda davom etamiz. Avvalgi suhbatimizda Hayratul Abrordagi 11-chi bob, 5-chi nat matnini o'qishni boshlagan edik va dastavval Miroj kechasi ta'rifida degan sarlavhani harakat qildik tushunishga, uni sharhlashga. Bugun esa endi bevosita asosiy qismga o'tamiz. Sarlavhani sharhladik, umumiy kirish suhbatlarini qildik. Endi esa Hazrat Navoiy baytlarini o'qiylikcha bizga bobomiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning arshga ko'tarilishlar voqeasini qanday bayon qilib bergan ekanlar. Bir kecha zulmatga qolib koinot mehri nihon o'ylaki aynul hayot. Garchiki ul chashma nazardan qochib Hizri ko'k uzra qatarotin sochib. Tun qilibon gardini anbar sirisht, butradibon yerga nasimi bihisht. Yer kuravi shaklidan mijmar bo'lib, kecha savodi ani anbar bo'lib. O't kibi yer mijmari ostida mehr, yopi betak mijmari uzra sipehr. Mana shuni o'zi bir qarshimizda o'ziga xos peyzaj, tabiat manzarasi deylik. Yoki o'ziga xos bir sahna. Bir kecha zulmatga qolib koinot. Kechalar ko'p. Alloh taolo koinotni yaratib, quyoshni yerni yaratib qo'ygandan beri kecha bilan kunduzni ham yaratib qo'ydi. Kechalar ko'p. Ya'ni shunday kechalarni biri edi. Bu kechada butun koinot zulmatni ichida edi. Mehr nihon. Mehr quyosh nihon edi. O'zi quyosh nimaga o'xshaydi? Quyosh o'ylaki aynul hayot. Quyosh go'yoki aynul hayotdir. Ayn degan so'zda ikkita ma'nosi bor. Biri buloq, biri ko'z. Ya'ni go'yoki quyosh hayotning ko'ziga o'xshaydi. Ana shu hayotning ko'zi nihon, yashirinib olgan edi. Ya'ni hayotning ko'zi yopilib olgan edi. Yoki quyosh go'yoki hayotning bulog'iga o'xshardi. Bu hayotning bulog'i ham pinhoniylikka berkingan edi. Garchiki ulu chashma nazardan qochib osmonga qaraymiz, butun koinot zulmatda. Quyosh ko'rinmayapti. Quyosh nazardan qochgan.
To'g'ri, garchi bu chashma, ya'ni bu buloq nazardan qochgandir. Xizr ko'k uzra qatarotni sochib. Ammo bu yashil osmonga, Xizr yashil osmonga o'zining qatralarini sochib ketgan. Bizni ko'zimizdan berkinayotgan paytda hayot quyoshi o'zining qatralarini sochib ketgan. Ya'ni osmonda yulduzlar porlab yotibdi. Olam zulmatini yoritgan bir kecha, balki bir kecha ham emas, bir necha soniya. Ha, yaratgan Robbim bandalariga bir yaxshilikni iroda etsa, bu o'rinda na vaqtning va na masofaning ahamiyati qolmas. Qalam tutgan iymon ahli o'z tasavvuriga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan bu kechaning surati va benazir manzarasini jonlantirmoq istaydi. Bundayin ulug'vor uchrashuvga guvoh bo'lib turgan koinot, quyosh va yerning bu paytdagi holati qanday edi? Ko'kka ko'tarilib borayotgan qadimiy, haqiqiy va boqiy nur oldida quyoshning holi ne kechdi? Bag'ridan chiqib, arsh a'loga tomon yo'l olgan nur ortidan zaminning bag'ri lahcha cho'g'ga aylanib qoldi. Ko'kdan to'kilayotgan nur zarralari yomg'ir tomchilari kabi bo'lib, undan gul chechaklarini undirdi. Ha, bu shundayin butun koinotni nurga cho'lg'agan ajib va azim bir kecha bo'ldi. Tun qilibon gardini anbar sirishdi. Endi quyosh yo'q. Butun koinot zulmatga cho'mdi. Tun chiqib keldi. Tun bekordan bekorga chiqib kelgani yo'q. Tun ham xuddi jonli. O'zining gardini anbar sirishdi qildi. Tunni gardi bor. Tun yurar ekan, u hamma yoqqa o'zidan gard sochyapti. Ya'ni chang sochyapti. Hamma yoqni tun changga cho'lg'ayapti. Lekin mana shu tunning atrofga sochayotgan changi, to'zitayotgan gardi anbar sirishdir. Ya'ni undan anbarning hidi kelib turadi. Anbar sirishdir. Bu turatibon yerga nasima bihisht. Ana endi mana shu tunning changini, tunning gardini butratib sochib yurgan narsa bor butun yerga. Bu nima? Nasim bihisht. Bihisht nasim, ya'ni jannatning shamoli jannatdan chiqib keldi-da, tunni boyagi anbar hidlik xushbo'ylik changini gardini butun yer bo'ylab sochib yurib. Yer kuraviy shakl ila mijmar bo'lib. Endi yer ahvoli nima? Yer o'zi kuraviy, kura, aylana shaklida. Mana shu shakli bilan go'yo mijmar, mijmar, mijmar degani cho'g'don. Xo'sh, cho'g'don nima? Cho'g'don nimaga xizmat qiladi? Cho'g'don o'zi bundoq dumaloq bir narsa bo'ladi. U ko'zaga o'xshaydi, yarimda ko'zaga o'xshaydi. Uni ichiga cho'g'lar solib qo'yiladi, keyin uni ustiga mato yopib qo'yiladi. Endi bu bizni tilimizda bugun tancha sandal deydi. Nimaga sandal deganisi, sandal aslida daraxt nomi bu. Sandal o'zi bu jigarrang rangli daraxt. U jigarrang o'zi tubi jigarrang bo'ladi. Agar o'sha sandal daraxtini shoxini olib tutatsangiz, juda xushbo'y hid chiqadi. Ana shuning uchun u sandal deyiladi. Bekorga sandal deyilmagan. Ana shu mijmarning ichiga sandal daraxtini shox qo'yilishi kerak. Cho'g'donning ichiga. Ana bu tutab turadi-da, butun xonani xushbo'y hid ham qiladi, ham issiq ham qiladi. Yer kuraviy shaklida mijmar bo'lib, mana shu yer o'zini kuraviy shakli bilan, aylana shakli bilan go'yo mijmarga o'xshaydi. Kecha savodi anga anbar bo'lib. Endi biz aytdik, sandal daraxtidan xushbo'y chiqish kerakmi-da? Demak, yer mijmar bo'ladigan bo'lsa, undan chiqadigan xushbo'y nima desa, mana bu tunni savodi, tunni qorong'uligi mana shu mijmardan chiqayotgan xushbo'ylikdir. Hidini aytdingiz. Endi olov desa, o't kibi yer mijmari ostida mehr. Mana bu quyosh yerni ostiga kirib ketgan. Ana shu o't cho'g'doni ichida bo'lish kerak bo'lgan olov mana shu quyosh. Yopib etak mijmara uzra mehr. Endi aytdingiz, yaxshi. Demak, bu mijmarni, cho'g'donni cho'g'i quyosh ekan. Undan taralayotgan xushbo'y tutun esa bu tun ekan. Ammo endi uni ustiga mato ham yopib qo'yilish kerak-ku desa, mato ham bor. Bu osmon, bu mehr. Mana shu osmon go'yoki bu mijmarni ustiga etak kabi yopildi. Yopib etak mijmara uzra sipehr. Bu mijmarni ustiga o'zini etagini yopib qo'ygan narsa nima bo'ldi? Sipehr osmon bo'ldi. Mana endi ko'z oldimizga keltiring. Ya'ni bu qanday bir manzara, qanday bir sahn. Odam alayhissalomning yerga tushirilishi davridan to Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nubuvvat xabari kelgunicha Bani Odamning hayotida orom va sokinlik bo'lmadi. Bu mujdaning g'alabasi esa Miroj kechasida namoyon bo'ldi. Ya'ni Haq taolo insoniyatga to qiyomatgacha o'zgarmaydigan qat'iy qoida saodat va jannat eshigining kalitini tutqazdi.
davrlar, zamonlar, asrlar davomida kutilgan bu hodisaga butun tabiat, butun koinot lolu hayron bo'lib boqardi. Ular bu paytda orom ichida, tartib bilan sukut saqlashar, sukutlar ichida atrofga zarrin tomchilar sochilardi. Yog'ibon oromu sukun yog'ini past qiliban hodisa tufrog'ini. Yani fakat bu narsa bo'layotgani yok. Yani üstüge üstek aram ve sukun yağını hem yağıyıp durup. Yani bana biz çang yolda ketip oluyoruz. Çang bir yol. Yoldan ketip oluyoruz. Şu her kadem bozganızda gup gup deyip durup çang buruksa yaptı. Ama şüphet osmonda çakmak, çakınadı, ama güldürek gümbürledi ve yağmur yağa başladı. Şimdi yağa etken yağmur güpürlep buruksup durgen çangını bastı. Ana şu paytda hem yağıban aramı sukun yağını past qilgan hodisa tuprog'ini. Bu koinotdagi hodisotlar tuprog'ini aram va sukun yomg'iri past qilib qo'ydi deyapti Navoiy. Hodisa tuprog'idan murod nima desa, bu tabiat hodisalari, ya'ni fizik hodisalar. Bu dunyoda hamma narsa muayyan bir deylik moddiy qoidalarga, qonunlarga bo'ysunadi. Ammo shunday bir yog'in yog'diki, bu yog'inning nomi sukun va aram yomg'iri edi, sokinlik yomg'iri edi va u mana shu tabiat qoidalaridan, yerning tortish kuchidan koinot qoidalaridan ham ustun bo'ldi. Mana shu qoidalarni ham asaytirib qo'ydi. Olamda odamdan boshqa barcha yaratiqlar, mahluqotlar ogohdir deyishadi. Ya'ni ular o'z Robbisini odamdan ko'ra yaxshiroq va yaqinroq tanishadi. Shu sababli bir soniya ham to'xtamay, tinimsiz ravishda Allohu taologa tasbih aytib turadi. Meroj kechasida ham xuddi shunday bo'lgan edi. Bashariyat ahli qattiq uyquda ekan butun koinot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Haq taolo bilan uchrashuvini kuzatar va bunga qattiq tayyorgarlik ko'rilgan edi. Chunki bu tun Haq vasli tajalli etgan bir tun edi. 6 baytni o'qidik, sharhladik va ko'zingimizda shunday narsa shakllansinki, demak butun koinot muhim bir voqeaga tayyorgarlik ko'rilyapti. Uyingizga mehmon kelsa ko'chaga chiqib suv sepasiz, choqon qilmaydir deb bolalarga tayinlaysiz, rayhon hidlari chiqib turadi, eng qimmatbaho ko'rpa to'shaklarni yozasiz. Ya'ni butun tayyorgarlikni shunga mo'ljallaysiz. Va hozir Navoiy ham shunday bir hodisani bizga chizib beryaptiki, go'yo ko'z o'ngida, o'ngimizda bir sahna paydo bo'lyapti. Butun koinot, yer yuzi buyuk bir hodisaga tayyorlanmoqda. Ana shu voqelik bizning ko'zingimizda jamlantirildi. Keyingi suhbatimizda Payg'ambar alayhissalotu vassalomni oldilariga Jabroil alayhissalom kelganligi va 7 osmon bo'ylab baland ko'tarilganliklarini va har bir osmonda nimalarni ko'rganliklari haqida suhbatlashamiz. Bugungi suhbatimizni esa shu yerda yakunlaymiz. Alloh taolo suhbatlarimizni xayrli va manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohu taolo rahimdir. Allohu taolo rahmondir. O'zining cheksiz ne'matlarini bani odam uchun yaratdi va uning saodati uchun barcha eshiklarni ochdi. O'ziga berilgan ne'matlarni ko'ra olmaslik, qo'llariga tutqazilgan kalitning eshigini topa olmaslik uchun inson ma'nan ko'ru qarlik kabi ojiz bo'lishi kerak. Jismoniy zaiflikning davosi bordir. Ammo oxiri berk ma'naviy ojizlikdan yaratganning o'zi asrasin. Soniyalar ichida o'z rasulini avval Masjid-i Aqsoga, so'ngra Arsh-i Aloga sayr qildirgan va bu sayrni odamzodga saodat qilgan Robbimizga hamd va sanolar payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salom va salotlar bo'lsin. Qadrli tinglovchilar, siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida Hayratul Abror dostoni 5-chi nat bobining ilk baytlari sharhi bilan tanishdingiz. Suhbatdoshimiz navoishnos tadqiqotchi Akrom Malik bo'ldi. Navbatdagi suhbatimizda 5-chi natning keyingi baytlari sharhi e'tiboringizga havola qilinadi. Eshitirishni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Irismatov. Ovoz operatori Gulnoza Odilova. Xayr, salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur azizlar.